Mehribon oila erkagiman desam ham bo'ladi. Vitazonga keldim. Американский vitaminlar sotilinadigan joy. Erinmagan odamman mana shunaqa narsalarga. Kirishimiz bilan mana shunaqa chiroyli dorilar bizani qarshilaydi. Bu yerda dori, vitamin, xullas, kollagen, har xil narsalar bor. Bularni bo'lsa man uydagilarga oldim, o'zimga oldim, farzandlarimga, ayolimga, xullas kalom, bitta kolleksiya qilib berishdi. Bu narsalar haqida batafsil ma'lumotni bizani специальный o'zimizni nutritsiologimiz Gulruh ma'lumot berib o'tadilar. Bizada американский vitaminlar original, hamma shtrix kodini любой joyda tekshirtirsanglar bo'ladi. Bizada birinchi qo'l bo'lgani uchun narxlar juda ham arzon. Hamma filialimizda nutritsiologlar ishlaydi, sizlarga maslahat berishadi. Vrach retseptisiz ham ichiladigan ko'p narsalarimiz bor. Sog'lig'inglarni birga yaxshilaymiz. Xullas kalom, ozgina hayajonlandilar. Man qo'shimcha ma'lumotlarni berib o'taman. O'zbekiston bo'ylab доставка ligi bor ekan. И mana shu internetdan sotib olasizlar, ko'rasizlar sotib o'tirganlarni, ular hammaligi mana bulardan olishar ekan. 10 ta filialligi bor, viloyatda ikkita filialligi bor ekan. Xullas kalom, hammanglarga tavsiya qilib qolamiz.